Vahşi muhlisleri deymanki, oxirigacha 12 sotka o'pishlar. Assalomu alaykum ahli YouTube o'zbegim uylarini ashaddiy muhlislari, ya'ni vahshi muhlislari deymanki, qachon Baxtiyorbek Soliyev arzonroq uylar qo'yar ekan, joylar qo'yar ekan Sergelilardan degan insonlarga mana bir chiroyli obzor qilib beraylik deyapman. Toshkent shahar Sergeli rayonida eski Sergeli daryo bo'yi 3-chi tor ko'chada joylashgan 12 sotili primoy egasidan bizni bilasizlar, o'rtakashlar yo'q, maklerlar yo'q. Primoy uy egasi nomerni qo'yib ketamiz. O'zingizlar baraka qilib olinglar. Kelishtirib arzonroq beraman deyotilib. Bu rayonlarda uje eng arzoni 15 mingga chiqib bo'ldi. Keyin ko'pchiligingizda 2 sotili, 3 sotili tayyor uy joylar bo'lsa, so'raganlar juda ko'p. Reklamaga qo'ysangiz tez sotib olasiz. Ham 1-2-3 xonali domlarni ham kuniga 5-600 ta odam so'rayapti kanalimizdan. Agar bor bo'lsa aloqaga chiqinglar, reklamaga qo'yib beramiz. Hozir sizlarga bir shu joyni obzor qilamiz. Mana yo'l. Yo'ldan shunday kirib kelganingizda mana shu yerda 12 sotili, yana 13 metr dedingiz-a, yana 13 metr bunaqasi uzun ekan. Obshi 6-ta xona, yana pastda tugatilmagan xonalari bor ekan. Hop, bir chekkada ko'rsataman. Toshkent shahar Sergeli rayoni sohil bo'yi 3-chi ko'cha ekan. Mana bu yerda do'kon qilib olsanglar bo'ladi. Hamma yo temir eshiklar, navieslari qilingan. Bismillahir rohmanir rohim. Mana koridor. Koridordan shunday kirsanglar, mana bu yerda do'kon qilib qo'ysanglar bo'ladi. Ham yashaysizlar, ham daromad qilib 5-6 yillik pulini ham chiqazib olsanglar bo'ladi. Endi sal uborkasi yo'q. Patolog remontlari yaxshi. Bismillahir rohmanir rohim. Mana shunda kirgan yillarda mana qaranglar, xol. Xol joylashgan, bu yerda bitta xona. Ichida vannalarimdan vanni qilsa bo'ladi, patologlari baland, ataplenalari bor. Mana bu yerda vanna xonasi. Kafellangan sal remont qilib olasizlar. Teparolarni olaver. Shuni chap qo'lga kirsanglar mana bu yerda ham 4 metrga 3 metrlik balangina xona. Bitta asvijit qilib olsanglar bo'ldi. Eshiklari hammasi yaxshi. Kuxnasi bor. 2 etajdan iborat joyimiz. Mana kuxnalarim, mebellarimdan tashib ketaman deyaptilar. Domdan 1000 marta yaxshi ekan. Ham 12 sotli yaqinlarim. Va 2-chi etajni ham ko'rsatamiz. Kelinglar, obuna bo'linglar. Narxini aytaman. Ozgina kutib turinglar, bilasiz, o'rtalarda narxini aytib ketyapman. Kelishtirib beraman deyaptilar. Joy endi bularniki. Xohlagan narxi aytishga haqqilari bor. Bir pasda urishib tashlamanglar. Ana bu yo xol, 2-chi etajdan kattagina xol. Shuna to'riga kirsanglar mana spalni xonasi. Obshi tepada 3-ta xona. Mana to'rga 3 xonalari bor. Katta zallari bor. Mehmonxona. Telar hammasi beton qilingan pollar xona. Lopillamaydi. Mana 3-ga 4 2-chi spalniyimiz. Chiroq, svet, gaz hammasi bor. Mana kattagina to'rga 8 metrli katta zal. Xohlasanglar bu yerda 2-ta xona qilib olsanglar ham bo'ladi. Svet bor. Mana. Mana shu lustralari bilan hammasini tashib ketaman deyaptilar. Hozir qolganlarini ham ko'rsatamiz bir chekkada. Mana balkonlari bor. Ko'rsatamiz deyotgan joylarimizni bir ko'rsatib o'tib ketaman sizlarga. Mana operator bir olib boringchi mana. Oxirigacha 12 sotka obshi daraxtlari bor, nazgina o'tli o'sib turibdi, hech kim yashamas ekan. Dokument hamma joyi zo'r. Mana aniq giralari ham bor ekan, ne. Negativchilar, mana shundan peshinaga bitta qo'yaman. Negativ nimaligini bilmay qolasizlar deydi-yu, mayli. Hazilam qilib qo'yinglar orada deymanda yaqinlarim. Bularda yana uy joylar ko'p ekan, aloqaga chiqaveringlar. Armatura, temir, tersi shunaqa ko'p ekan, bular o'zligi ishlab chiqarishar ekan. Zo'r oka ekanli Furqat aka, mana orqa hovli tegi, mana shu joyi tegi podvol ekan. Yuringlar bir chekkadan olma daraxtlari, behi daraxtlari bor.
Mana yonida addinni kiradigan mashina qo'yadigan joylari bor. Bonusiga mana shu itni ham tashab ketaman deyaptilar. Hovli katta qorovullik dedim. Qurib olasizlar mana uzun kalidor xohlasangiz bizni boshqatdan qursanglar ham bo'ladi. Ancha materiallari bor, tandirlar bor. Ancha material chiqadi bu yerdan. Obshi eni 13 metr bunaqasiga 30 metrdan oshiq. Obshi 12 sotik. Ana bu yerda ham ichkarida ham 3 ta xona qilib qo'yilgan. Endi bizni boshqatdan 60 metrmi? Obshi 60 metr ekan. Obshi 60 metr ekan uzunligi. Yuringlar, yani orqalarida joylar ko'p, materiallar ko'p. Bizni bemalol kelishtirib berib yuboraman deyaptilar. Ismlari Furqat aka, aloqaga chiqinglar, pastdagi nomerlar egasiniki. Sizlar ham uy joylarni reklamaga qo'ymoqchi bo'lsangiz, mening nomerim 99-363-06-02. Joyi egasi 160 ming deyaptilar. Bu yerda 12 sotik, shuni bilinglar. Просто yer hisobida olsanglar ham, bu yerda уже 15 mingdan oshib bo'ldi. Toshkent shahar Sergeli rayoni, sohil bo'yini aytayotman. Obu havo zo'r. Ortiqcha ovozlar, zavod, pavotlar yo'q ekan. Yana kelvolinglar deb qo'llarni ushlab olib baraka qilinglar. Balkim qanaqadir taklifingiz bordir. Men domim bor, beraman, o'rniga pulini ani qo'shib beraman deb yoki mamunchasini beraman, mamunchasini oymoy beraman. Aka bering deb balkim maslahat qilib ko'ringlar. 160 ming deyaptilar, kelishtirib berib yuboraman deyaptilar. Obshi 12 sotik. No, просто quruq yer ham no hisoblab ko'ringlar qanchadan tushyapti. 13,5 millardanmi aylanyapti. O'zingizlar ehtiyot qilinglar, savdolashinglar baraka qilinglar. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum. Всем вам добрый вечер, пацаны.